Yaqinlar, Navoiy mashina bozoridan variantga 10 million so'm bilan 2009, bu ham 10 million so'mdan chiqar ekan, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, xudo xohlasa, to'g'ri ma'lumot beraman. Videoga bitta layk bosib qo'ying, videoni ko'proq odam jo'natib qo'yinglar, inshaalloh foydali bo'ladi degan umiddaman. Nexia 2 ishqibozlar, Navoiy mashina bozori 10 million so'mdan tanlab olishga bitta layk bosib qo'ying, boshlaymiz. Assalomu alaykum, Avtobunyod kanalining qadrbaland obunachilari, avtomobil ishqibozlari. Navoiy mashina bozoridan yakshanba tongi. Yaqinlar, soat millarimiz 8 dan o'tdi, lekin o'tgan haftaga nisbatan avtomobil juda ham kamroq u. Lekin endi endi kirib kelyapti, xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib qo'ysangiz, variantga juda ham ko'p yaqinlar so'rayapti. Nexia 2ni 15 million bilan beraman deyapti. Xudo xohlasa, hozir bitta bitta ko'rsin, xudo xohlasa, bitta layk bosib, kommentariy o'z fikringizni yozib keting. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Shartlar qanaqa bo'lsa, qat'iy nazar, Avtobunyod baribir oldin qarab harakat qiladi. Negativ yozayotgan akalar ko'proq yozinglar, negativ odam zerikib qoldi. Bitta negativ bo'lmaydi, ko'proq yozinglar. O'qib odam bir mazza qiladi deganda. Xo'p, yaqinlar, variantga so'ragan Nexia 2ni. Assalomu alaykum. Akajonim, qanaqasiz? Charchamayapsizmi? Iltimos qilsam, shu mikrofonda oling, chunki ovoz eshitilsa bo'ldi, aka. Xo'p. Aka, yil nechi buni? 2009. 2009, краска si? Краска bor. Краска si bor. 40% краска bor. Boshidan variantni aytdik. 10 million bilan 15 million qanchalik beraverasiz? 10 million bilan variant qilib. 10 million bilan variantga beraveramiz. Endi bu yog'ini краска lari bor. Davom etamiz. 4 ta yangi bo'lib taqilgan ekan, yaqinlar. 10 million so'm bilan. Yo, bismillah. Xo'p, чехол polik, musiqani bir marta o'chirib tursam. Shu musiqani bemalol o'chiray, bemalol ko'rsatay mashinani. Xo'p, Audi sistema, пробег i qancha, aka, buni? Пробег 3 kura yurgan, 300. Ochildimi kapot? Ha, ochildi. Bo'ldi, ochildi. Bagajdan ko'rsatib. Ochildimi? Yo'q, ochildi. Ismi chiqib ketdimi? Ha, hozir ochamiz. Bitta o'zingiz ochib bering, egasini qo'liga ochiladi shekilli mashina. Mashina xarajati yo'q, aka, buni. Ha, отпечатка da baribir. Yo, bismillah. Xo'p, gaz qo'yilgan, gidravlik qo'yilgan. Mashina xarajati yo'q, aka, buni. Коробка ходовой ishlari yo'q. Bular. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Moy yemaydi. Yo'q. Motor ходовой. Xo'p, bagaj qismini ochdim. 10 million so'mini olib chiqib ketadigan joydan, yaqinlar, xudo xohlasa, bemalol. Aka nomerlarini qoldiraman, telefon qilib tekshirtirib bemalol. Yo, bismillah. Gaplashib olasizlar. Gaz ballonda запаска balon, choklarning holati. Aka, tan narxi nechi pul? Naqdga bo'lsa? 37 million bo'lsa beramiz naqd pulga. 37 million naqdga bo'lsa, variantga bo'lsa bir 10 million pul borga beraveramiz. Ha, shunday. Nomeringiz? 93lik 93lik 439 439 68 98. 68 98. Xo'p, u ham sizdanmi? Ha, u ham. Uni qanchani beraveramiz? U ham 10 millionmi? Ha, uni ham 10 million bilan variantga beramiz. Navoiydagi eng arzon men sindiraman deydi. Xo'p, 2009. Yaqinlar, 2009 Nexia 2 variantga 10 million so'm puli borga beraveraman deyapti. Краска si qanaqa edi? Краска yo'q bunda. Eshigini pastida mana shu. Zanglari olingan, ha? Pastida Moshina zanglari. Xarajati yo'q. Коробка ходовой ishlari yo'q. Yo'q. 1.6 don super konditsioner gazda qo'yilgan ekan. Konditsioner ham ishlaydi, aka, buni. Ha, konditsioner ishlaydi. Balon holat, yaqinlar. Salonga ko'rsatsam, 10 million so'mini olib chiqib ketasiz, tayyor. Xo'p, чехол i taqilgan Audi sistema. Пробег i qancha edi, aka, buni? 2 kura yurgan, 200 ming. Bagaji yopiqmi? Ha, hozir ochamiz. Ochib yuboramiz. Ikki kura yurgan ekan, yaqinlar. 10 million so'm bilan shuni tayyor joydan. Aka, naqdga bo'lsa nechi pul bu? 36 million bo'lsa beramiz. Naqdga bo'lsa 36 million, variantga bo'lsa muzlab qolgan bo'lsa qo'yavering. Xo'p. Gaz ballonda, bismillah, запаска balloni. Yo Alloh, shuni cho'g'ini ko'rsataversam. Naqdga bo'lsa 36 million, variantga bo'lsa 10 million pul beraveramiz. Shunday, ha. Nomeringiz nechida? 93lik 93lik 439 439 68 98. 68 98. Yaqinlar, bo'lmasa bu yoqdan boshlaymiz. Assalomu alaykum, hormang. Charchamayapsizmi, aka? Sog'ligingiz yaxshi? Ko'rsataversam bo'ladi. Yil nechi? 17. Shu, iltimos, mikrofonni oling. Shuni gapiraversa, ovoz eshitilsa bo'ldi. Yili 2017. Краска si qanaqa, aka, buni? Yer bor, удар yo'q. Удар i yo'q, boshqa xarajati yo'q, a? Yo'q. To'rtta yangi buni taqib qo'yibdi, yaqinlar. Jigar pult 2017. Video registrator, Чехол polik, антирадар. Mexanik коробка, Pioneer Audio sistema, video registrator, антирадар. Пробег i qancha edi? 130 ta. Bismillah, 130 ta. Zavod. Hot bagajni ochdim. Moshina xarajati yo'q, aka, buni. Yo'q, Kirib yo'q. ходовой ishlari yo'q. Metan zavod. Заводской metanda dokumentda muammo yo'q, a? Yo'q. Xo'p, yaqinlar. Заводской metanda ABS, konditsioner hammasi bor ekan. Shundan minadigan joyidan Auksion nomercha bilan. 0.75, gap yo'q lekin. O'tgan bozor olib chiqdingizmi, aka, birinchisimi? Birinchisi. Birinchisi. Variant barter? Naqdga. Faqat naqd. Faqat naqd. Puli nechi pul endi kelishtirib beradigan pulingiz? 90 million deyapmiz. 90 million. Birini o'tamiz. Faqat naqdga 90 o't beramiz. Nomeringiz, aka? 93lik 93lik 954 954 00 93. 0093. Xo'p, charchamang, ishingizga omad. Salomat bo'ling, omad sizlarga. Xo'p, yaqinlar egasi borlarni bitta bitta ko'rsataman. Assalomu alaykum, yil necha aka bu? Assalomu alaykum, yil necha aka? 20 oxiri. Ko'rsam so'rsam bo'ladi. Puli nechi pul? 120 краска si? Yo'q. O'tgan bozor olib chiqdingizmi aka, birinchisimi? Birinchisi, boshqa xarajati yo'q. Bitta kapotni ochib yuboring. 20 oxiri ekan yaqinlar. Gentra so'raganlar uchun краска si yo'q ekan. Yana bir qator telefon qilib, xudo xohlasa tekshirtirib bemalol gaplasha olasiz. Avtomobil benzin degan, ABS, konditsioner hammasi bor. Xo'p, balon holati. Aka, пробег i qanchada? 98 bir kilo yurib qo'yibdi. Chuqur ko'lik, mexanika, oldi sistema. Necha pulga o'tib beramiz? Kelishtirib beramiz oxirisi. 120 so'rayapsizmi? Nomeringiz 99 201 Ha, 701 30 10. Xo'p, aka, charchamang. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa bu yoqdan egasi borlar. Bitta bitta ko'rsataman. Nexia 2, Lacetti hammasini xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Yil necha aka buni? Assalomu alaykum. Yil necha aka buni? 12 million. Puli 50 million, 50 million. 50 million. Zo'r. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa bu yoqdan egasi borlardan Lacetti. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Aka, yil necha ekan buni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 10 ko'rsatib ko'rsam bo'ladi. Краска si? Shu, iltimos qilib mikrofonda oling, shunga gapiraversa og'zi eshitilsa bo'ldi aka. Bitta kapotni ochib yuboring, boshqa xarajati yo'q. Yili 2010 Dehqonni mashinada. 30% краска si bor. Ha, 30-40 foiz. Boshqa xarajati yo'q, коробка ходовой yo'q. Motor qilingan. Ochilmadi, yo'q? Коробка lar hammasi joyida. Yo, faqat egasi qo'lga ochiladi. Ochmadi bizlar. Shunga hayron. Egasi qo'lga ochiladi faqat deb turibman. Aka, o'tgan bozor olib chiqdingizmi? Ha. Yo'q. Birinchi bozor olib Ha, chiqdingiz. bugun olib kelyapmiz. Gazda qo'yilgan, boshqa xarajati yo'q. Ha, yo'q, yo'q. Moy yemaydi. Dokumentda muammo yo'q. Yaqinda motor qilganman aka. Gap Dokument yo'q o'zim lekin. nomimda bir 6-7 yildan beri bilaman o'zim. Puli nechi pul endi aka buni? Balon holati. Xudo xohlasa 80 million so'm deyapmiz, endi kelishtirib beramiz. Прицеп bilan birgami? Birga, birga aka. Komplekt, mexanik коробка, sistema. Nechi pulga bo'lsa beraveramiz, kelishtirib endi. Endi Прицеп dokumentlari ham bormi, muammo yo'q. 100% aka, dokumentda umuman muammo yo'q. Nechi ton, nechiga nechi aka bu? Прицеп i? 1.45 ga 2.25 aka. 3 ta ona bilan sigir ketadi нормально. Gap yo'q. Olga ortaydigan bo'lsa agar Ayniqsa biznesmen akalar uchun juda ham qulay. tayyor ekan. Nomerlar ham olingan ekan, dokument muammosi yo'q ekan, tayyor. Yengilgina aka, u man bir moshinga yuk tushmaydi. Narxini kelishамizmi? Variant barter bo'ladimi aka? Yo'q aka, naqd. Faqat naqdda. Nomeringiz 97lik. 97lik 920 920 05 95. 05 95 86 beramiz. Ha, kelishtirib beramiz. Bo'ldi, Puli aka. naqd bo'lsa bo'ldi, kelishtirib Xo'p, beramiz. charchamang, ishingizga omad, salomat Sog' bo'ling, omad sizlarga. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa bu yoqdan davom etamiz. Xudo xohlasa bitta bitta. Avtobunyod YouTube, Instagram ikkalasidagi. Egasi borlarni xudo xohlasa Arlamni so'ragan yaqinlar Arlamdan ham chiqibdi bu yoqda. Assalomu alaykum. Ishlash kerak-ku. Assalomu alaykum akajon. Qanaqasiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshi? Bormisiz, ko'ramiz? O'tkir qolib ketdingiz-ku. Boshqa olib chiqdingizmi? Bo'ldi, o'taman. Odam bormi yonida? Ha, o'taman. Bo'ldi, aka, o'taman oldingizga. Charchamang. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa biz davom etamiz. Egasi borlarni shu mikrofon joyiga taqib olaman. Aka, puli nechi pul buni? Assalomu alaykum. Yil nechi ekan aka bu? 2006. Kayfiyati yaxshimi? 2006 ko'rsatib ko'rsam bo'ladi. Puli nechi pul? 40 million deyapti. 40 million. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Ha? O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. Boshqa xarajati yo'qmi aka? Коробка ходовой yo'q, moy yemaydimi? Gazda qo'yilgan. Qancha qildi bozor aka? Holat. Uyda Bozor qilgani yo'q. Uyda narx qildimi aka? To'g'ri bozorga chiqdingizmi? Ha. Nechi pulga bo'lsa beramiz aka, kelishtirib. O'tib beramizmi narxini kelishtirib? Ha, kelishdi. Nomeringiz nechi aka? 93lik 93lik 312 312 85 50 aka. 85 50. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad, salomat bo'ling. Omad sizlarga. Yaqinda mana shu Orlandoni ko'rsatib, chunki juda ham ko'p akalar siz uchun juda ham ko'p yozasiz kommentga, bilaman. Siz uchun Orlandoni ko'rsataman. Samarqanddan ko'rsam, endi Navoiydagi o'zi bitta chiqib turishini ko'rsatib. Aka joylashtirib olsin, hozir bu odam bitta ko'rsatamiz. Xo'p. Yil nechi ekan aka buni? Sizdan bu? Bo'ldi aka. Aka endi bemalol tushib olsin endi. Yil nechi aka buni? Assalomu alaykum. Yil nechi ekan aka? 13 ko'rsatib bo'ladimi? Narxi qiziq, краска si qanaqa? Sepilmagan deng. Bitta kapotni ochib yuboring. Boshqa xarajati yo'qmi aka buni? 2013 Orlando ishqibozlar propalar qo'yilgan yaqinlar. Vest konditsioner. Mashina xarajati yo'q aka buni. Farq yo'q. Puli nechi pul endi puli? Puli 9000. O'tgan bozor olib chiqdingizmi yo birinchisimi? Birinchisi. Dehqonchilik mashina? Dehqonchilikmi? Чехол puli, mexanik коробка, rulda multimedia, audio sistema, video registrator. Пробег i 124 ming yurgan ekan. Gaz qo'yilgan, propan. Bitta заправка ni qancha yuryapti aka bu? Tekshirib ko'rdingizmi? 10, yuziga 10 ta. 47 talik balon? 60 talik. Oho. Ja barakali ekanda bu. Xo'p, orqa salonni bitta ko'rsatavermay qildi. Aka, nechi pulga bo'lsa berasiz narxini kelishtirib, hazil huzul o'z yo'liga beradigan pulingiz oxiri. Kelishtirib ayting. Uxlayotganimiz aytamiz. Yettalarga beraveramizmi? Sovuq o'tib ketmadi deng. Nomeringiz necha aka? 93lik 612 612 45 45 60. Xo'p, aka, charchamang. Sizga omad. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa, Lacetti ishqibozlari. Assalomu alaykum. Aka, hormang. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi aka? Ko'rsatib bo'ladimi? Yil nechi buni? Yili 13. 13. 1.8 mi, 1.6 mi? 1.8. 1.8 краска si? Mashina xarajati yo'q aka buni. Yaqinlar yili 2013 Lacetti ishqibozlari balon hol 8 taqib qo'yibdi degan. Jigar pult. Ochiq mashina? Yo, bismillah. Xo'p, чехол полик, rulda multimedia, mexanik коробка, Malibu bar, audio sistema. Пробег i qancha aka buni? 290 ming. Kapot bagajini ochdim. Dokumentda muammo yo'q a? Mashina xarajati yo'qmi? Шумка lar qilingan mashina. Mashina xarajati yo'q, коробка ходовой ishlari yo'qmi? Moy yemaydi aka. Yaxshigina sovuq bo'lyapti talaba. Xo'p, 1.8 gazda qo'yilgan ABS konditsionerlar ham bor. Hamma narsasi. Aka, narxi kelishtirib beradigan pulingizni ayting. Kelishtirib faqat. 75 million. 75 dan o'tgan endi o'tgan yil olib chiqdingizmi deb so'rayman endi, to'g'rimi? O'tgan bozor olib chiqdingizmi buni? Yo'q, yo'q. Birinchisi. Ancha o'tib qanchaga beraveramiz? 70 million. 70 larga beraveramiz. Variant barter Bor. Bo'ladi. Nomeringiz? 93lik 93lik 103 97 97 40. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad, salomat bo'ling. Ko'rsatib bo'ladi. Buni yil nechi? Assalomu alaykum. Aka, zerikmaysizmi? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yil nechi aka buni? 19 краска si. Краска si mana shunday ketadi. Kapot ustida ichiga o'tmagan. Boshqa xarajati yo'q. Yili 2019 Nexia 3 ishqibozlar yaqinda. Balon holda Sagetskiy 177 ming. Nejigar pult. Chiqsa bitta ko'rsatib olsam, to'chog'ini kapot. Kalt. Bo'ldi aka, bo'ldi. Yo, bismillah. Qo'liga tashlangan mexanik коробка oldi, sistema 177 ming edi aka. Mashina xarajati yo'q, kapot bagajini ochdim. Коробка ходовой ishlari yo'q. Moy yemaydi. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. O'tgan yil emas, bu yil birinchi bozor, deng. To'rtinchi pakana gazda qo'yilgan yaqinlar konditsioner hammasi ishlaydi buni. Dokumentda muammo yo'q. Xo'p, bular bagaj qismida ko'rsatib yaqinlar. Nexia 3 ishqibozlari. Yo, bismillah, gazda qo'yilgan. Aka, narxi kelishtirib beradigan pulingiz. Puli nechi pul? Beriladi 88 million so'm aytilishi kelishtirib beriladi. Variant barter. Bo'ladi, hammasida bor. Nomeringiz? Nomer 93lik 93lik 460 460 75 02. 02. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad. Salomat bo'ling. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa bu yoqdan. Assalomu alaykum, aka, hormang. Charchamayapsizmi? Bayramni yaxshi o'tkazib oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Yil nechi buni? Ko'rsatib bo'ladi. 19. Краска si qanaqa? Краска si toza. Toza. Mashina xarajati yo'q a? Yaqinlar. Nexia 3 ishqibozlar yili 2019, краска si toza ekan. Mashina xarajati yo'q deyapti, xudo xolasa. Xo'p, gazda qo'yilgan, ABS konditsioner hammasi tayyor. Mejigar pult, to'rtta yangi balon. Salon ko'rsatib olsam. Xo'p, mexanik коробка, Tesla monitor, video registrator. Пробег i qancha aka buni? Пробег i 85 ming. 85 ming. Dokumentda muammo yo'q aka. Xo'p, bular o'tgan bozor olib chiqdingizmi? Nima? O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. Yo'q, yo'q, yo'q. Birinchisi bu. Запаска lar tushmagan ekan lekin yaqinlar. Aka, narxi kelishtirib beradigan pulingiz. 95 million kelishtirib beraman. 95 million. Variant, barter? Yo'q, naqd yo'q. Faqat naqd. Nomeringiz? 94 94lik 737 737 45 45. 45 45. Shunaqa aka. Xo'p aka, charchamang, ishingizga omad. Sog' bo'ling aka. Xo'p, omad. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa, sizdanmi aka bu? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Ko'rsatib bo'ladi. Yil nechi? 13 yili. 13. Краска si toza. 1.8 mi, 1.6 mi? 1.8. Xo'p, yaqinlar, yili 2013. To'rtta yangi balon, sakkiz diskadan, Magic pult. Краска si toza ekan. Полик tashlangan, rulda multimedia, mexanik коробка, audio sistema, video registrator. Пробег qancha edi? 350. Mashina xarajati yo'q ha buni. Коробка ходовой yo'q. Moy yemaydi. Mashina o'zidan, документ muammo yo'q. 1.8, to'rtinchi поколение gaz qo'yilgan, ABS, konditsioner, hamma narsasi tayyor ekan lekin. Aka, narxi kelishtirib beradigan pulingiz. 90 million. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q. Birinchisi. Variant, barter? Kelishaveramiz. Gaplashamiz. Nomeringiz? 94lik 94lik 537 537 30 20. 30 27.